Yani eşiler bununki elektronik hastane yani. Bu iki mi? Bizim ilk dizi olarak yaşlar atıyor. Ha, Hünge meydan çöğerdi mi? Meydan çöğerdi. Uzge çöğerdi. Çöğerdi çöğerdi. Qadir donla ochig'ini aytsam, mashafta mashina o'zimga ham juda ham yoqdi, botdi. Endi tinglab yuradi endi, jam yurilmaydi. Assalomu alaykum hammaga, qadir donlar, bizlarimiz. Siz o'z oyog'imdan kuzatib turayotgan, kuzatib borayotgan o'zbekzabon do'stlarimiz. Mana bugun xudo xolasa mana jonli ijroda yuray tomonidan, xudo xolasa ye karnaval. Bunda SPRX X3 avtomashinasi bor, Mercedes-Benz V2 avtomashinasi bor. Xudo xolasa ularni birma-bir narxlari bilan, motorlari bilan, xudo xolasa patrolni ma'lumot berib, sizlarga tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Videoyimiz yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlarga umiddaman. Sizlarga doim yaxshi kayfiyatda, yaxshi niyatlarim bildirib qolaman. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik hamisha hamroh bo'lsin hammalaringizga. Sizlar video rolikni boshladik. Qadirdonlar, mana anchadan beri jonli video olgan ham yo'q, ochig'ini aytsam, juda hayajon bosyapti. Birinchi avtomashinamiz Mercedes-Benz V2 avtomashinasi. Hop, bu furgon yukka mo'ljallangani. Yili necha ekan bu? 2010-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani 152 000 yurgan, Germaniyadan kelgandan keyin hali sotilgan yo'q. Hatto O'zbekistonda, O'zbekistonda yurgan yo'q, salon yo'q, yuklangan yo'q. Hop, mana 153 785 km yurgan. Mana holatlarni ko'rishlar mumkin. Konditsioneri bor. Avtopilot bor. Avtopiloti bor o'zining. Magnitofon kechagina qo'yardik. Ha, magnitofon qo'yilgan ekan. Toycha magnitofon flashki. Ha, endi tinglab yuradi endi. Jam yurilmaydi. Dokument so'ragan joylari bor buni. Dokument so'raydi. Bu yangi Ypsi. Ha, bu yangi Ypsi prior hisoblanadi bu. Yangi Ypsi prior hisoblanadi. Mhm. Skor stupenkasi 6 tali ekan, 6 tali skor. Mexanik. Mexanik. O'ziga zo'r tushadi. Ha, o'ziga zo'r tushadi. Motorni o'zgartirish kerak yo'q. Motor oldi. Ha, motor holatini. 646 motor. Abiyomiga qancha hisoblanadi endi bu? 2 bo'lish kerak. 213 ta otkuch. 113 ta otkuch chiqaradi o'zidan. Mana kattagina ABS tormozimiz bor. Konditsioner hamma yo'q bo'lmadi, motor holati. Suv ham o'ziniki, tashi ishlab turganimiz yo'q. O'zini suvida. Endi Adela granddan quyib ketmaydi endi. Kak falojna o'sha ehtiyot qismlar sotadigan joyga to'xtab, suvlarni quyishar. Ha, o'zi ham tozalash ham. Buni endi aka kraskalari, kaltaklari nima deymiz endi aka? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, top toza, xudo xolasa mashina. Chet o'zida. Chet o'zida. Metal egirgani uchun ikkita eshigini yangi qo'yib yuborgan radnoy. Ha, eshikda. Ha, kraskasi yo'q baribir. Radnoy eshik qo'yin. Yangi eshik qo'yin. Udar yemagan. Eshik qo'yilgan. Bu ichidan nima nimasi bor edi? Chekka fanerlari. Sinoq bor joyi bor degan fanerkasi. Ko'chirib tashlaydi mana bu radnoy joy holati. O'zini holati. Kraska qilganimiz yo'q. Ha, o'zini holatida. Radnoy holatida turibdi. Xudo xolasa. Ahli etgan odamlar olib kelgan endi misol uchun ishansa bo'ladigan buyumligi uchun. Tirichilik qilinadi, foyda qilamiz deb olib kelinga. Bor hali 50 ming yuradi bu tushmaydi bormi? O'zini balonlari. O'zini kompaniya. 50 ming yuradi yana deyapti. Yana nimalarni aytib o'tsak bo'ladi endi aka buni? Agar nima qilib o'rganamsiz? Mana bu radnoy balondan hali tushmagan ha. Zang pangi chiqana chiqli joylari yo'q mana. Zapas baloni tushmagan ekan. Ana radnoy hali chiqadi. Nima bo'lmagan? Chili pri nima joylari yo'q. Chili pri joyi yo'q aka. Endi narxini aytay nechi buni aka? Narxini 9,5 ming deb aytyapmiz. 9,5 ming. Kishi kelishni beramiz. Bu afarmlenya bo'ladi-da bu. Ha. Hani bu passajirniklarda afarmlenya qila olmaymiz. Ha, ularni ham ijodchisi bormi? Yo'q, rashot qilsa ham yo'q yo'q. Ha, hamma yo'qdi. Qila olamiz ekan mana. Buni o'sha variantga chi aka, variantga ham imkoniyat qila olamizmi yo mashinani ustidan bar berganmi? Gaplashib olamiz, hamma turida yo'q.
Hazır bu yük maşinası için kadavayı bu koyan için. Hı hı. 2000 yük maşinası koyan. Yalnız pasajır. Pasajır. Yük maşinası variyeti ciddi var o. Yani bir 2000 pülü yetmeye kalsa geliş giden. Geliş giden. Doğru olasın. Bir pülü yetmeye kalsa geliş giden. Geliş giden. Nahlarında ekranı çıkartıp hemen kendisi numaralarıyla birge. Şimdi kengilerden devam etmemiz peki. Keyin ko'rsatib o'tadigan avtomobillarimiz Kia Carnival. Yeni necha ekan buni? 2006-yil yurgani. 135 ming yurgani. 2006-yil 135 ming yurgani balonlarni. 17 balon. Biz 17 diska balon. Saka diska o'zini, ratnoy saka diskasi. Bejvi salon mana. Euro salon. Euro salon. 2-chi pozitsiyadagi shunaqaga to'g'ri keladi. Pozitsiya bo'yicha 2. Qadirdonlar, ochig'ini aytsam, mana shu avtomashina o'zimga ham juda ham yoqdi. Bozorda ham ko'rdim buni, elektr paketini ko'rdim. Men bunisi ham yomon emas. Menimcha endi narxini arzonligini hisobiga yoqib ketsa ham kerak. Eshigi elektr paketda ochilmaydi, uni juda ham yengil bo'ladi. Qo'lda yengil ochiladi. Skoro Tiptronic. Ha, Tiptroniklari bor. Bo'ladi ham nima? Aha, avtomat bo'ladi. Klimat kontroli bor. Kondisioner. İkkita orqa oldi, nimalar aynilar bagrev. Ha, oynayla abagrefi bu. Magnetofon. Magnetofon, disk yok oyunu, flashke yok. Şurada da. Hı-hı. Manette. Aşağı bir nasıl telefonu sıkıda onlar sırası. Aux'ları var ya. O ana, barlar. Yani bir tane var, iki tane. Hı-hı-hı. Nihayette oylaya yakışı maşineyken. Çokta oylayam, sığora daha olası. Hammasi dinlar oldi orqaga borib keladi. Borib keladi. Oldi, orqa farqi yo'q. Kondisioner purkagichlari orqaga ham bor, mana. Bizda alohida orqa tomonidagi alohida. Kondisioner deflektorlari, pechkan deflektorlari bor. 8 ta odamlik, 7 plus 1 deyiladi o'zi dokumentda. 7 pasajir, 1 shofer. 1 shofer, ha, 7. Mana hammasi dinasi xuddi shunday singari borib keladi. Yükka moslar. Evet, yani kandaydır nümeler var ya yine. Hemen aynı düşüydü. Dankran var, çıkıyor. Aynı düşüydü, dankran savaşı da olduğunu ki bula. Ben çontayı var, ben ettiğim barış bu var bana. Farkada adamlar için bu. Uzağa yol yemez ne yine. Hayette bir sıralı maşini iken. Kedi manası dinası. Ne bu tamam ya da? Sidine yapıştırıp açıladı da. Bu aylanmıyor da sidine ise de birbirine karamıyor. Birbirine yani karayvionları buluyor da. Ha yatıp, yatıp açıladı da. Maşallah sağa bak otur. Orbita qotoriga pechka bilan kontsena alohida. Alohida, ha, kontrollari ham alohida. Shopirdan tashqari kontrollar. O'zining alohida kontrollari bor. Multimedia sistemasi yo'q-ku, lekin klimat kontrol alohida bor o'zlariga. Buni endi krasiyalarini aytaylik aka, biz o'zbekga shunisi muhimroq. Biz sepilmaymiz O'zbekistonda. O'zbekistonda sepilmaydi. Arada ayrim bir detallarda kraskasi bor, kelyapti. Uni mutaxassislar ko'rib turadi, metr kraskasi bor, metr kraskasi bor deyapti. Biz sepmaymiz degan. Lekin çokilari joyida. Ha, u nimalarni bayon qilib, ko'rib tekshirib olishaveradi. Mashinalarni hammasini qarab olganmiz. Radnoy choklari, hamma eshigini nimasida parollarini tekshirib olishaveradi. Hamma yo'llari. Unaqa udar bo'lsa, mashinalar bukilib, kaski bo'lib ketish kerak-da. Udari bo'lsa, udari yo'q. Holati yaxshi, xudo xolasa. Eshigi juda ham yengil. O'zini holatida uy iske balon. Kraskalarini ham aytdi endi aka, narxini aytaylik buni aka, rosa maqtadik. Buni 10 ming deyapmiz, ishga kelishtirib beramiz. 10 ming dollar baho aytyapmiz, hozirroq kami bor. Bir 70% berib qo'yganda jir bir vaqtda bir muddat qo'yilsa, muddat qo'yilsa. Bizlar aytishadi kinadi. Ha, misol uchun hani 2 oyda beraman deganga boshqa summa, 5 oyda qilib beraman deganga hozirroq. 2 oygacha zo'rsa, naqd pulda kelishaveramiz. Naqd pulda baraka bo'laveradi. 3 oydan ortiqiga uje variantlashamiz. Variantlashamiz. Bo'ladi aka. Kim o'sha 2 oy choydi zo'rsa, narxiga naqd qo'shilmaydi. Xudo xolasa mana. 75 kilo yozib qo'yibdi. Bu yerda 200 kilo ko'taraveradi degani. Ha. Buni o'rali nimasi mana dugoz farqi bor. Yuqoriroq deyman. Yuklagani ham. Bo'lsa yukam uchun chuq ko'taradi. O'zi 75 kilo yozib qo'yibdi. 165 nima deb yozibdi?
200 kilogacha ko'taraman. 200 kilogacha nimasini qo'ysa, yarimini qo'ysa ko'taraman. Xudo xolasa, arzidan mana shu mashinani ham bir ko'ringlar. Nihoyatda yoqdi o'zimga. Yana aytib olyapman. Chiroyli, yaxshi mashina ekan. Ko'rish mumkin zapaslı balonni. Zapaslı balonlar. Bunga metan tushadimi ekan? Metan tushadi. O'ziga tushadi. Tushadi, tushadi. O'zini. Bugun kechpas, xudo xolasa bugun nechinchilar? Bugun 29. 29 mi? Bugun kechpas bitta mashinamizga, mana shu mashinamizga GCV-ga metan qo'yilib kelyapti. Ha, GCV svetda. GCV svetda. Metanlar tushadi, tushmaydi, nima bo'lar ekan degan uchun o'zimiz eksperiment qilib qo'ydik. Eksperiment qilib qo'ydirilgan. Ha. Qo'ydik. Zor üstüne binip geliyordu az 5 aradan zor diye. Allah Allah. Peki lokal maşinesi beri oraya ha, metanını koyup yürüyordu. O sen erken deyin de bu laşını için biz geldikçe ne mali kalıttı da bu neresi Ali? Oylanıca da. Koyulmayan da hala. Sen erken deyin. Şunu için. Koyun kem de. Ben az ve. Koydurduk. Ha, o da hala sen eksperiment kılınıp da. GCV svet değil mi sen? O bu da oyun GCV svet de. Hakemiz bilen numaralarını kaldıramı. Bog'lanib ko'rsangiz Telegram'dan rasmlarini tashab bemalol savdolashib. Uni narxi boshqa bo'ladi endi nima qilib ko'rilinaveradi. Mart pardonlarga nima qilib beraveramiz? Skidka bor. Skidka bor, xudo xolasi. Martlariga bor ekan. Next 3. Hop, mana Next 3. 2018 deya buni yilini. 2018 yilda ishlab chiqarilgan. 100 necha ham yurgan. 52 000 kilometrdan oshiqroq yurgan ekan. Yevro variant ekan ham yo'mi? 4-chi pozitsiya. 4-chi pozitsiya. Avtomat korobka, gaz ustanovka qilingan. Gaz ham yo'q. 2-chi pakalini. ABS to'g'rimiz bor, konditsioner bor. 4-chi pozitsiya, hamma narsasi bor, xudo xolasa yevroga chiqqanidan tem bo'lib. Kirasiya petnolari qanaqa aka? Buni mana chiroyli sakadiskalar ham qo'yilgan. Kirasiyasi toza? Ha, sakadiskalar qo'yib qo'ygan. Sakadiskalar qo'yib qo'ygan. Balon tuzuk endi, yaxshi yuradi. Yuradi, bu hali bir kremeli yursa kerak. Yuradi. Xudo xolasa. Sizdan almashtirgan, ana bu yerda. Ichi nima joyi bu? Rektorka. Ha, rektorkasi bor. Hozir. Mana shu yerda rektorka joyi bor, kirasiyasi yo'q. Hatto kaltagi yo'q. Salon. Bu salonni ham bir qator ko'rsatib o'tsang. Hop, mana sizlar o'zim ajoyib bo'lib ketyapman, to'g'risi anchadan beri buni hali syomka qilmadim. Hop, oynalarimiz hammasi kinopkada ekan. Nexia LTZ degan. Ko'ringlar, tashab bergan ekan, chexol qo'yilmagan, o'zini radnoy bar qo'yilgan ekan, avtomat korobka. Multimedia o'ziniki, bunday sistemasi. Ruldan boshqarish mumkin. Farmena bo'laveradi, dokumentlarda muammosi yo'q, xudo xolasa. Orqasini metanni ham ko'rsatamiz. Orqasini ham o'zi ochiladigan qilib bergan ekan. Hop, metani. Zapas balon kirish tamkiri. Zapaskasi tushmagan, ko'rinayotgan bo'lsa sizlar kiraskasi. Balon kirish tamkiraklari bor. 90 tali metan tushgan. Zanni kameran simi kelgan ekan mana. Simi bor ekan. Buni narxi nechta bilan aka? Buni 8700 deyapti, kirishtirib beraman. 8700 dan ozroq tushib beramiz. 4-chi pozitsiya avtomat korobka, kirasiyasi yo'q, toza azizlar, bir ko'ringlar, 52500 km yurgan. To'liq ma'lumotlarni ekranda ham ko'rasizlar. Xudo xolasa puliga yarasha yaxshi mashina. Buni aka bir narxiga yaqinroq qilib ayta olmaymizmi endi bu hali o'zimizniki yo'q. Bu nasiya bo'lmaydi, uni nasiya bo'lmaydi, naqdga sotiladi. 8200 beraveramiz. 8200 dollar sanaganga, xudo xolasa beriladi. 8200 dollarga avtomat yaratdi. Ha, sizlarga barterga o'tdi bu narsa. Odam barterga olgan. 3000dan pulni bo'lib olishimiz kerak. Pul bo'shab bo'lsa bo'ldi buning. Keyingisi ham Kia Carnival avtomashinasi. Bunisi yili necha ekan? Ya'ni eshiklari buniki elektronikasidan ekan. Bu 2007-yil. Borini aytish qulaylik tomonlar. Qulaylik tomonlar. Mana o'sha metda dam turan
nimasi bor? Damkiratlari, agini tushiydi, hamma narsasi bor, xudo xolasi. Sidinalari oldi orqaga yuradi buni ham. Hammasi yuradi oldi orqaga. Aytdi, bar orqali odamlarga barcha sabrim tushmasin deyar. Ichki aloqada kamchiliklar. Nim kontrol hamma narsasi bor ekan buni ham. Zapas baloni bormi? Zapas baloni bor. Parashutroniklari bor ekan. Zapas baloni. Jo'ran ekan bo'lsa sizga yangi zapas balon. Bittan yopamizmi endi mana knopka buni? Bosse, o'zi yopiladi. Afarmene bo'laveradi. Xohlagan odam ash firmani o'zi haydab yurishi ham mumkin. Kojinni salon. Bosse yopiladi. O mana shopirning yonida ham bir qancha knopkalar bor ekan. Bular endi bakavoylik grupka, sidinalik grupkasini sahranayni yasa mana 1 2 3lari. Xo'p, oyna ko'tarishlar. Rulda ham ancha-muncha multimedianiki bor ekan. Nimasi bor-a buni ham? Avtopiloti bor ekan-a? Avtopilot bor, avtomat grupka, mexaniki ham bo'ladi bu ham. Xuddi shunaqa endi bu elektroniki, elektr paketiki mana luklari bor. Luklarining ham bir qancha grupkalari bor ekan o'ziga yarasha. Buni bitta qulaylik tomoni yana bitta pedali avtomatikasiga tushib chiqadi uni knopkada. Pedali. O'zgaradi. 900 ko'rsatadi. O'shini bossa tushadi, chiqadi, jicha. Ayaq uzun kalta odamga moslashadi. Qulaylik beradi. Men o'tirgan odam dastidinadan tashqari mana pedalni ham ligrovka qilish mumkin ekan. Ha, nariga nimada ham bor ekan-a? Sidinan ligrovkalari. Ha, Kia Carnival'da fulli bu. 2007 yil. Buni qana VIP-ga deyiladi endi, misol uchun pozitsiya boshqa. Ularda pozitsiya ko'p, limited deyiladi bu. Oxiriga emas. Fulli. Fulli. Buni ham o'sha barlar, to'rtta bari bor. Mikrofon ikki xil buni, ham disk, ham kaseta. Ha, kaseta ham o'qiydi. Abagrev sidina. Abagresizni oldida xolos, orqada yo'q. O'q oldida, aynalarda bor, keyin metda ham anaqalari bor. Perekuretor. Har bitta qatoriga bunaqa telefon zaryad qiladigan alohidadan qo'ygan. Har bitta qatorida. Har bitta qatorida bor. Tevada bormi, pastda bormi? Pastda bor. Ha, pastda. Qatorida ham bor. Qo'yib 12 ham, undan keyin qatorida. Ha, narichikkalarda. Qatorida ham bitta bo'ladi. Ulas tiqilib olmaydi hech. Tiqilib olmaydi. Manzil zaryad qilib olay, qo'yib olay degan narsa bo'lmaydi. Hammani o'ziga ligrovkasi udobstva yaratilgan avtomashinada. Bunda mana o'qani ko'rsatadi nimasi, og'ir zadni ko'rganda metti ichayotganini ko'rsatib turadi. Oyan bir ikki xil nimalari bor. Fulga mashinaqa bo'ladi. Buni xususiyatlari bor. Yuki bor mana. Yukini ko'rsatdim, yuki bor ekan. Yukini ham bir qancha knopkalari bor ekan. Ha, motorni bir olsangiz, motor qismini ham bir ko'rsatib o'tiramiz. Eşiyan, elektra paketi aslında. Elektronik yapılıyor. Motorun yuvarlayanımız yok. Yuvarlayan yok. Yuvarlayan tırağı, 2.9 adı. 2.9 avyon mendi bu ya? 2.9 avtomat karop kere şuna bakıva tırağı bulur. Yaş tartışın hesabı ki. 63 bakıva tırağı. Abes kendisinin hemen arsaları var ha bunu. Doğalası. Yaş 70 TL'yi ben kimle tırağı? 90 TL'ye 90 TL'ye kendisi. 90 TL'ye kendisi. Motorda rasxodlari yo'q, xudo xolasa, aka ustalar ko'rsatib olinaveradi. Buni kraska narini aytib o'tmadi, aka yo'q. Kraskasi ikkita bufer, i moldan pastlarda kraskalari bor. Kraskalari bor, chaqa chiqarar edi. Aslida palero qilyapmiz. Palero qilgan qilingan. Narx qancha aka buni? Narxi buni 10.5 ming, 10 ming bo'lib aytyapmiz, kelishtirib beramiz. Kamini qilib beriladi, aka. Endi misolani sentra olayotgan odamlar bo'ladigan bo'lsa, rostdan ham ali uzoq yil mingani bilan bo'ladigan bo'lsa, olinsa bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi xizmat qiladigan mashinalardan ekan. Ekranda raqamlari ma'lumotlarni qoldiraman. Keyingi hafta mashinamiz Hyundai Starex. Hyundai Starex avtomashinasi. Ko'raman o'zim. Siyonkam. Ko'rsataman. Xo'p, oldi oynalarimiz knopkalari. Boshda ochadigan knopka bor ekan bu yerda, benzin boshda. Bizda ham ochilavermasa kerak. Elektr paketlar juda kamroq bo'ladi. Ancha kamroq. Kondisioner kontrol bor.
Kinemet kentleri öyle bağlı o zaman ki. Mehanetski karavke. Şimdi avtopiloti yok koşup durup da. Yok avtopiloti. Yok ayken. Şimdi mehanike yok. Orkada odamla kutun ergensin yeri. Kotoru, her bitti kotoru. Alok ededen. Keçke bilen. Keçke. Kendisinden elmen. Cihazdan yani ki. Bu 114 küçük bu. 114 küçük çıkardı. Bu bünyem. İşte meden çüyendik daha olası. Yani. Biz için şu Sami Vajni yakalığa bulundurduk. Üstelik uzun üstünde çok sapçası yani. Hmm, bu neresi uzunumuzda. Karnival diyem. Uzun iki önce sapçası köpeyip gitti uzun. Ha, bu neyem sapçasları bu. Ağızın sapçası normal olmaz. Bu yönde ne çıkışılıyor, ne çıkıyor mu sen? 9 kişiye mi olacaksın ben gene bu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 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 kategoriye soramaydı, B-Dose. B-Dose'ye mi uğradı bunu? Hiç kanal kategoriye gelemez. Bunu kreskeleri kanak indi ki? Kreskesi bunda hem Moldin'den pasları, buferlerde kreske bu. Moldin'den pasları, buferlerde o zaman kreskesi bu. Lekin çok ileri tekkiz katlı kudurları yok. Yok, ulan kudurlarında kalatı yok mu? Narkını kancanıyımız yani. Narkını 11 ayet yapmaz. 11 bin muhayetleri yaptı, kemini kıverirlerdi, geliştirip. Büyüm indi misal için şu 70%'ını verirse, variant qilib beramiz, aka 1-2 oygacha baholasi. Yaqinroq muddat aytsiz, ishchilarga ham, xaridorga ham oson bitadi, xudo xolasa. Buniga pul qo'shilmasdan. Keyingisi mana shu Mercedes-Benz Vito'da passajir nisi ekan bu. Full passaj. Ha, polo, pol. Aha, dubl kabinaga o'xshagan tipi. Dubl kabina. Dubl kabine 2004 yıl. 2004 yıl işlep çıkardım yani. 3000 yürüye. 153 yıl yani. Körün yıkken olsa 153 yıl. Biz yok ki o zaman 416 kilometre yürüye ne ki. Bu Avrupa'da oldu sarık sivette bu yan. Ha, rengi sarık bu yan bu. Avrupa'nın uzuda uzuda. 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 Hem biz iki yan. Biz şu ne makale olacak. Yani çakileri hem yok da hala sen üstüye kürsatı alışı uğradı. Udar bo'lgan, boshqa bo'lgan joylari yo'q ekan. Tekshirib olish uradi. Mercedes-Benz video ham, magnitofon, kemot magnitofon qo'yib bergan ekan. Eskiroqni aytadi. Xo'p, mana dubl kabina aytib o'tdi, yukka ham, odam tashigani ham mo'ljallangan avtomashina bo'lganini, xarakterlarini aytdi. Endi bir orqalarini ko'rsatib bersak. Sakerishki. Baloni yuradi hozirroq. Bunlar demiş eşiği iki kişilerle yakışırken. Yonga açılar. Yonga açılarken. İlk 100% ne mi olur? Açılar. Kuleler koyuyoruz. Ha, kuleler o zaman yakın gelseler. Maçlarını bir koyayım. Daha olası yakışırken. Maçlarını bir de denes dökün oraya uğradın. Şu maşet dozu giyem. Şu neresi sıkar. Motorlarda rasvodlari yo'q. Yo'q, motor karapeda rasvod yo'q. Rasvod yo'q. Orqa hada o'yda chovoz bor, deyshyapti, meni ko'rgan. Kichcha shu hada o'zingizda ayb bo'lsa qilib olishadi. Qilib olishadi endi o'shanisini. Buni kraskasini aytdi, sariq bo'lgan deb. Narx qanaqa endi aka? Buni 8,5 aytayapmiz. 8,5 ming dollar narx aytayapmiz. Kami bor aka. Endi aka, hali sal misol 1-200 mi kam yo 1-500 gacha. Yapar, 8 atrafıda gelişemiz doğalı. Senin hani narkı yakırma aydınsın ki yakışı değil mi son doğalısı? Olediyon, harda olur. Motorun yan bir kürsatı oteli ki. Kendisaneri bu arayız mı değil mi? Kendisaneri yok mu? Kendisaneri yok ayken. Yani mesela üçünü ayken değil mi? Kimse bulanı. Sarı oyanın nasıl? Hı hı, nişan nasıl? Oyanı kemiyette, ne kurttan yine abi istiyoruz. Kendisaneri yok ayken deyken. Motor holatlari ham yaxshi deyaptilar. Jumlatir motorlari. Shunga hada bo'ydi. Hozir ovoz bor degan ma'lumotni berdilar akamiz. Endi qolganini bafurcha minib ko'rilsa keyin bilinadi. Buni narxini 8 ming atrofida kelishamiz deya ki. Baholasa mana 8 ming atrofida kelishamiz deyaptilar. Bog'lanib bemalol akamiz bilan gaplashib ko'rishlar mumkin. Keyin albatta aytsam ham bunday Starex Gen svetli, Starnoy. Bu yılı ne için ne ki? 2009 yıl işlep çıkardım, gelemiyor mu? Nereye Starnoy'dan bırakıldı? 20 kilometre başta bırakıldı. Başta bırakıldı.
farqi nimada? Kreskalari ham shunaqa, pashti bir xil, puli ham bir xil, hamma yo'g'i bir xil. Hamma yo'g'i bir xil ekan, rangigacha bir xil bo'l xolas. Endi bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bunisi ma'qul kelsa, bunisi, bunisi ma'qul kelsa, bunisini. Bir xilda boshlaymiz, menga boshlaymiz. Kandi sanellari bo'l, klimat kontrol, mexanistik garovka. Magnetofoni, kasetni ekan, mana ko'rayotgan sanayasizlar. Bu yerda sami yo'q. Mana salonni ko'rsatib o'tsangizmi? Bola olib ketarasan deyman. Bu chexol qilinganmi yo shunda o'shaqdagi zavodskoy shekilmi aka? Chexolni tishtirib kezib qo'yilgan chexol. Shunga o'xshaydi. Ha, o'sha to'zida. O'sha to'zida qilingan bu narsalar. Ammo nihoyatda bir qo'l yo'qaydi-yon. Tayyor chexol yali. Ko'zing nimas? Ko'zing nimas? Nimamizga, aqlimizga mos. Jabosi bichi yudirib olishadi. Yudirib, chiroyli qilib olinadi. Bizga yudirib qo'yilgan. Yudirib nima qilib bergan ekan? Buni kraskalari qanaqa edi? Ha, kraskasini aytdim-mi? Buferda bo'lgan. Bo'ldidan pastida. Bo'ldidan pastlarda. Ayrim bir joylarda kraskasi bor, uni ko'p bas foizga pishganingizda 20-30 ga to'g'ri keladi. 20-30 foiz. Yechiladi anaqadan qilgan. Zamoyli qilib. Zamoyli. Na qilib patayni qilib bergan ekan nihoyatda. Chiroyli. Chiroyli qilib tikilgan, hali oddiy shuna tikib bermagan chexollar yaxshi. Chexolni metta hadi ajoyib pechatlari bilan bir jang savatsi ko'ydan. Nasibinalar jiladi buni ham. Narxini qancha deganda aka buni? Narxi bu ham 11 ming. Bu ham 11 ming dollar kami bor baholasi. Narxini kelishamiz bular. Barter martirlar ham bo'ladi, faqat barter yo'q kelgan mashinalarni mashina purishish nech bo'lsa shu pulga olamiz o'zimiz. Baholash mashina purishdan bo'ladi. Yo ulakidan yo biznikidan o'rtada qilib kelishilinadi. Yo o'zlarida baholat ko'rib, o'zlarida barter har birosi. O'zlarga sotsang bizga qulay bo'ladi. Ha. Ata sizlar oladigan bo'lsalaring, sizlar baholatib olinadi. Mashina purishimizda hech bo'lmasa shu pulga olamiz xolos. Ha. O'sha men ikkita mashina purish ko'rsatyapmiz bittasiga emas. Ikkita mashina purish. Bir tane men mashina purish ko'rsatib, qaysi bir barat baholasa shundan pichamiz. Shunga pichib, olib olib, o'shinga o'tkazib yuboraling aytgan aslida mana. Ha, manzilni ham bir aytib o'tsam, manzil Farg'onadan Marg'ilonga kiraverish mana yangi Marg'ilon degan joy. Ha, bu yerda mana O'rta Osiyoda ma'lumot o'rnida aytib o'taman, eng katta kuruy bo'lsa-da. O'rta Osiyoda eng katta kuruy mana mana shu Farg'ona viloyati, yangi Marg'ilondagi kuruy. Xo'p, manzil shetda ana aniq, xudo xolasa, ana avtomashinalar bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, akamiz bilan bog'lanib, Telegramlari bor. Alohida bir qatnidir detalni rasmi keladigan bo'lsa, kerak bo'ladigan bo'lsa, boshqa bo'lsa, bemalol Telegramim 90li nomerda. Telefonni ko'tara olmasa Telegramda yozsa ham qulay bo'ladi. Ha, akamiz Telegramda. Shunaqa dagur bo'layotgan, nega bosh akamiz telefon olmayapmiz? Ha, keyin bir bo'shaganda atvet qilib, darsga gaplashib ketilaveradi. Bosh Telegramda qancha ko'p narsa shuncha oson. Telegramdan xudo xolasa bog'lansalar ham bo'ladi. Yo'q, yo'q, men to'g'ri shart. Sizga ko'rsatdi, yunariga bilan bir xildi. Keyin sizlarga yana o'sha yaxshi tilaklarim. Yangi mashinalar bor, xudo xolasa keladi. Ustaxonada nimalarni mashinalarimiz bor. Akamiz to'g'risi aytaverlar, ikkitasini anaqa tuning qilyapmiz ham deydilar. Ochig'i gap, sabr qilmadik o'zimiz, shashilish bo'ldi endi. Keyingilarni xudo xolasa 4 kunda tuninglar chiqsa, mo'yishda o'shilar o'zini ham bir sizlarga e'tiborlangan holatga harakat qilaman. Sizlarga o'sha niyatim, xudo xolasa tinchlik, sog'lik hamisha sizlarga hamroh bo'lsin, xotirjamlik, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar sizlar.